Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanalida yangiliklar dasturi. Joriy yilning iyulida Oliy Majlis Qonunchilik palatasida kasaba uyushmalari to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqilib, konseptual jihatdan ma'qullangan va jamoatchilik muhokamasidan o'tkazish belgilangan edi. Ayni vaqtda mamlakatimizning barcha hududlarida mazkur qonun loyihasi muhokamalari o'tkazilmoqda. Toshkent viloyati Nurafshon shahrida tashkil etilgan tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Mehnat sharoiti va mehnat munosabatlarining milliy va xalqaro mehnat standartlari asosida tashkil qilinayotgani o'z-o'zidan xodimlar manfaatini himoya qilishda yangicha uslublarga tayanishni taqozo etmoqda. Amaldagi kasaba uyushmalari ularning huquqlari va faoliyatining kafolatlari to'g'risidagi qonun qabul qilingan davrdan buyon muhim o'zgarishlar amalga oshirildi. Raqamli iqtisodiyot va mehnatga haq to'lashning zamonaviy shakllari paydo bo'ldi. Ayni vaqtda joylarda yangi qonun loyihasi yuzasidan ko'plab uchrashuvlar tashkil etilib, fikr-mulohazalar bildirilmoqda. Qabul qilinayotgan kasaba uyushmalari to'g'risidagi qonun loyihasiga bugun juda ham ko'plab fikr bildirildi. Ishtirokchilar tomonidan tortishuvlar bo'ldi. Bu juda ham yaxshi albatta. Loyiha juda ham zarur hozirgi paytga. Avvalgi qonunimizda har bir xodim kasaba uyushmasi a'zosi bo'lishi mumkin degan joyi bor edi. Bu narsa endi har bir O'zbekiston fuqarosi bo'lmagan shaxslar yoki chet el fuqarosi ham kasaba uyushmalariga birlashishi mumkin degan ibora kiritildi. Normativ hujjatlarni qabul qilish avval faqat O'zbekiston Respublikasi kasaba uyushma federatsiya kengashi huquqiga ega bo'lsa, mana bu qonun loyihasida ko'rsatilyaptiki, endi respublika miqyosidagi barcha kasaba uyushma birlashmalari bunday huquqqa egadirlar. Kasaba uyushmalari to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqish jarayonida avvalambor milliy huquqiy qonunchilik va amaliyotga asoslanish bilan birga xorijiy tajriba o'rganilib, kerakli jihatlarga e'tibor qaratildi. Xalqaro mehnat tashkiloti konvensiyalari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti qator paktlari, xalqaro shartnomalarga tayanildi. Qonun loyihasi muhokamalarida amaliyotchilar, ya'ni kasaba uyushma faollarining ham fikrlari o'rtaga tashlanmoqda. Loyihani yanada mukammallashtirish maqsadida takliflarni qabul qilish davom etmoqda. Navoiy viloyatining Uchquduq tumani davlat xizmatlari markazi yangi binoda ish boshladi. Majmuada tuman fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi tadbirkorlar uchun Bosh vazir qabulxonasi ham faoliyatini yo'lga qo'ydi. Viloyatda yana Navbahor va Xatirchi tumanlarida ham markazlarning yangi binolari ish boshlash arafasida. Viloyat markazidan 320 km uzoqlikda joylashgan 40 mingdan ortiq aholi uchun bunday markaz zarur edi. Mahalliy byudjet mablag'lari evaziga ana shunday imorat qad rostladi. Resepsiyonda hamisha ochiq chehradagi markaz xodimi fuqarolarni tizim faoliyati bilan tanishtirib, yo'naltiradi. Elektron navbat, kutish zali, bolalar maydonchasi, internetdan foydalanish uchun bepul Wi-Fi tashkil etilgan. Markaz bir vaqtning o'zida 11 ta qabul oynasida murojaatchilarga xizmat ko'rsata oladi. Bejirim va betakror dizaynda zamonaviy jihozlangan zalda 100 dan ortiq davlat xizmat turlari haqida ma'lumot beruvchi monitorlar ishlab turibdi. Markaz binosida tuman fuqarolik holat dalolatnomalarini yozish bo'limi ham joylashgan. Shu kuni uchquduqlik oilalar yana bittaga ko'paydi. Yosh oilalar uchun birinchi bo'lib yangi markazda nikohdan o'tishning zavqi o'zgacha bo'ldi. Yana bir bo'lajak kelin-kuyov oila qurish uchun ariza tashlashga keldim. Darvoqe, markazda tadbirkorlik uchun Bosh vazir qabulxonasi faoliyatining yo'lga qo'yilganligi ayni muddao bo'ldi. Ham huquqiy, ham amaliy yordam ko'rsatishga doimo intilgan davlat xizmatlari markazi mutaxassislari tadbirkorlik subyektlarining muammoli masalalariga qabulxona hamkorligida markazning o'zida yechim topadilar. Avvallari esa bu jarayon aholi va tadbirkorlar uchun yugur-yugurlarga to'la edi. Bir darcha tamoyili bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatilish boshlanganda tor xonalar, yana alohida qulaylik yo'q, internet tezligi kam, texnikalarning sifati yaxshi emas. Fuqarolarimizni qulay sharoitlar yo'q edi. Hozirgi qurilgan bino bilan oldingi sharoitda taqozo bo'lmaydi. Yer bilan osmoncha farqi bor. Ayniqsa hududning olis ovullarida istiqomat qilayotgan aholi uchun mobil avtobusda tashkil etilayotgan sayyor xizmatning ahamiyati beqiyos. Fuqarolar yo'l yurmaydi, mablag' sarflamaydi. Shundoqqina ovullarda tashkil etilgan shoxobchalarda yoki maxsus avtobusda o'z xizmatlarini oladilar. Davlat xizmatlari agentligining alohida yo'l xaritasi bilan harakatlanayotgan mazkur avtobus va shoxobchalar faoliyati odamlar ovoragarchiligiga barham beradi. Ma'lumki, hududlarda tashkil etilayotgan sayyor qabullar aholi murojaatlarini o'rganishda muhim omil bo'lmoqda. Samarqand viloyatida sektor rahbarlari tomonidan ana shunday qabul tashkil etildi. Yaldagi lavhamiz shu mavzuda. Qishloq shaharchasi Samarqand shahrining chekka va aholiga hujum maskanlaridan biri sanaladi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, mazkur shaharchada 3 ta mahalla mavjud bo'lib, bugungi kunda 6000 nafarga yaqin aholi istiqomat qiladi. Yillar davomida mutasaddilarning e'tiboridan chetda qolib kelgan mazkur aholi maskanida bir qator ijtimoiy muammolar to'planib qolgan edi. Ayniqsa yo'l
transport, kommunal, tibbiyot va ta'lim sohalarida o'z yechimini kutayotgan muammolar shaharcha aholisining haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan. Samarqand shahar hokimi birinchi sektor rahbarining navbatdagi xalq bilan muloqoti aynan ushbu shaharchada o'tkazildi. Sektor rahbarlari, idora va tashkilotlar vakillari Yoshlik, Navruz, Shilquduq mahallalarida bo'lib, xonadonma-xonadon yurish orqali aholi bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Muloqotlar chog'ida hudud aholisi tomonidan eng ko'p ko'tarilgan masala bu toza ichimlik suvi masalasi bo'ldi. Shu yerning o'zida mazkur muammoni hal qilish yuzasidan aniq choralar ko'rildi va aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash uchun tarmoq tortish ishlari boshlanib ketdi. Ish guruh tomonidan bugungi kunga qadar uyma yurish orqali 1413 ta muammo aniqlandi. Ulardan 1265 tasi, ya'ni 90% bugungacha hal etildi. Qolgan muammolar ijroga qaratilgan va misol tariqasida aytadigan bo'lsam, shaharning eng chekkasidagi mana shu Navruz mahallasida bugun yurganimizda asosan aholini suv, ya'ni ichimlik suvi bilan bo'lgan muammo qiynayotganligi aniqlandi va shu bugunning o'zida bartaraf etilib 2 kilometr 400 metrga o'sha suvi turbasi tortildi. Aholi muammolarini o'rganish jarayonida hududdagi 36-umumta'lim maktabi binosini ta'mirlash zarurligi aniqlandi va bu borada amaliy ishlar boshlab yuborildi. O'quvchilarimiz ko'pligi sababli mana maktabda 2 sminda dars o'tilardi. Sinfxonalarimiz yetishmaydi. Qishda sovuq, qorong'u. Shu sababli shahar hokimiyati, sektor rahbarlari kelganda biz murojaat qilganimizda ular bizni murojaatlarimizni inobatga olib, maktabimiz kapital remont bo'lyapti, qo'shimcha bino qurilyapti. O'rganishlar davomida Xishrav shaharchasidagi ichki yo'llarga asfalt yotqizish choralari ham ko'rildi. Har bir ko'cha bosqichma-bosqich mana bunday holga keltiriladigan bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, joylardagi xalq qabulxonalari hamda sektorlar rahbarlarining yangicha tizimda ish olib borishi aholini qiynab kelayotgan real muammolarni aniqlash, uni bartaraf etish mexanizmlarini ishlab chiqish imkonini bermoqda. O'zstandart agentligi tomonidan sinov va mahsulotlarni sertifikatlashtirish jarayonlarini soddalashtirish choralari ko'rilmoqda. Shu maqsadda ixtisoslashgan va moddiy-texnik bazasi mustahkam laboratoriyalar imkoniyatlaridan samarali foydalanish masalasiga sohadagi dolzarb vazifa sifatida yondashilyapti. Mavzu tafsiloti muxbirimiz lavhasida. Tizimda bo'layotgan o'zgarishlar aynan shu kabi yondashishlarni taqozo etyapti desak mubolag'a bo'lmaydi, chunki endilikda agentlik faoliyatiga oid har bir loyiha markazlashgan tarzda moliyalashtirilib amalga oshiriladi. Mavjud resurslar modernizatsiya qilinib, mahsulotlar sinovi, ularni sertifikatlashtirish ishlari yanada takomillashtiriladi. Bu borada Toshkent viloyatida amaliy ishlar boshlab yuborildi. Xususan, tahlil markazlari imkoniyatidan kelib chiqqan holda bir qator mahsulotlar muvofiqligini o'rganishga moslashtirilmoqda. Jumladan, Chirchiq sinov va sertifikatlashtirish markazi doimiy faoliyatiga qo'shimcha sifatida oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chuqur tahlil qiladigan muassasaga aylantirilyapti. Hozirgi kunda xalqaro standartlar bo'yicha 107 ta mahsulot akkreditatsiya doiramizga kiritilgan. Shuningdek, yana 55 ta mahsulot xalqaro standartlar bo'yicha joriy qilinyapti. Bizning laboratoriyamizga uskunalar jahonda tan olingan kompaniyalardan xarid qilingan. Bu uskunalarda ko'riladigan sinovlar o'zini vaqt tejashligi, yuqori aniqligi bo'yicha va bizning sinovlarimiz o'sha boshqa davlatlarda ham tan olinishi bo'yicha qulayliligiga egadir. Xuddi shunday ixtisoslashuvni Olmaliq sinov va sertifikatlashtirish markazida ham ko'rish mumkin. Bu yerdagi elektrotexnika mahsulotlari laboratoriyasiga ana shunday maqom berilmoqda. O'zgarishlar moddiy texnika ta'minoti, yangi texnologiyalarni joriy etish, xalqaro hamkorlik, kadrlar masalasi singari ko'pgina mavzularni qamrab olmoqda. Muhimi sohada integratsiyalashuv davom etyapti. Birgina halol xalqaro standartlarni amaliyotga kiritishga davlatimiz tomonidan 11,5 million dollar, yana xorijiy investorlar sarmoyasi jalb etilayotganligining o'zi islohotlar ko'lami nechog'lik kengligidan dalolatdir. Yurtimizda turizmni rivojlantirish, madaniy aloqalarni mustahkamlash maqsadida turli xalqaro festivallar, musiqiy dasturlar, ko'rgazmalar tashkil etilayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Poytaxtimizdagi Ashxobod madaniyat va istirohat bog'ida Dance Music First 2019 xalqaro festivali ham aynan shu maqsadlarni o'z ichiga olgan. Festivalning ochilish marosimidan muxbirimiz reportaji. Dance Music First 2019 yoshlar auditoriyasiga mo'ljallangan o'ziga xos xalqaro elektron musiqa festivali hisoblanadi. Yurtimizda 2017-yildan beri o'tkazib kelinayotgan ushbu festival bu safar yanada qiziq va ommabop tadbirlarni o'z ichiga olgan. Taklif etilgan dunyo san'atkorlari soni bir nechtaga ko'paygan. Bu yilgi festivalga Fransiya, Rossiya, Gollandiya davlatlaridan dunyoga mashhur yoshlarning sevimli bastakor va musiqachilari taklif etilgan. Festivalning ochilish marosimi ko'tarinki ruhda
boshlandi. Tashkilotchilarning ma'lum qilishicha, o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar turli millat vakillaridan iborat yoshlarni birlashtiribgina qolmay, do'stlik aloqalarini mustahkamlashga, yoshlarning o'zaro fikr almashishiga hamda madaniy hordiq chiqarishlariga zamin yaratadi. Bu yil xalqaro miqyosda tan olindi bu festivalimiz. Mana ko'rib turibsizki, festivalning birinchi kuni bo'lishiga qaramasdan, festivalga qo'shni davlatlarimizdan ham tashrif buyuruvchilar uchramoqda. Mana bu festival haqida o'zlarining ijtimoiy tarmoqlarida O'zbekistonga sayohatga chorlovchi hashtaglar orqali O'zbekistonning turizm salohiyati targ'ib etiladi. Albatta, musiqaga hamohang dillar faqat ezgulikni istaydi. Bu musiqa festivaliga tashrif buyurgan xorijlik mehmonlar va yurtdoshlarimiz 3 kun mobaynida maroqli xorda qolib, sara musiqa namunalaridan bahramand bo'lishadi. Xalqaro festivalning o'ziga xos jihatlaridan yana biri kunlarning ranglariga ajratilgani. Birinchi kun qizil, ikkinchi kun oq va uchinchi kun qora rangdagi elementlar ishtirokchilar va tomoshabinlarning libosida bo'lishiga kelishib olindi. Bu festival ishtirokchilariga o'zgacha kayfiyat bag'ishlashi aytilmoqda. O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasida Respublika boks federatsiyasi vakillarining hisobot yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda boks bo'yicha mamlakat terma jamoasining kelgusi yil Tokio shahrida o'tadigan Olimpiya o'yinlariga tayyorgarligi va unga qadar bo'lgan musobaqalardagi ishtiroki masalalariga e'tibor qaratildi. 4 yillikning muhim sport voqeasi bo'lgan yozgi o'yinlarga 1 yildan kam vaqt qoldi. Bu esa har bir sport federatsiyasidan yanada katta mas'uliyat va tayyorgarlik talab etadi. Ayniqsa Rio Olimpiadasida birinchi bo'lgan O'zbekiston boks federatsiyasi vakillari buni yaxshi his qilib turishdi. Jismoniy tarbiya va sport vazirligi, Milliy Olimpiya qo'mitasi hamda boshqa sport tashkilotlari rahbarlari ishtirokida o'tgan yig'ilishda boks bo'yicha terma jamoaning tayyorgarligiga e'tibor qaratildi. Joriy yilning 8-21 sentyabr kunlari Rossiyaning Yekaterinburg shahrida o'tkaziladigan jahon chempionatida terma jamoamizning Olimpiya oldi tarkibi shakllantiriladi. Shu sababli ushbu musobaqaga tajribalilar bilan birga qator yoshlar ham jalb qilindi. Yig'ilishda federatsiya bosh kotibi, terma jamoa bosh murabbiyi hamda sardora, shuningdek boshqa mas'ul kishilar bokschilarimiz oldida turgan muhim vazifalar va ularning ijrosini ta'minlash yo'lida qilinayotgan ishlar xususida ma'lumotlar berishdi. Asosiy maqsad yanvar oyida Xitoyda o'tadigan Olimpiada saralash musobaqasida barcha yo'nalishlarda litsenziyalarni qo'lga kiritish ekani ta'kidlandi. Tayyorgarliklar yaxshi. Men buni oldin professionalda urishdim. 3 ta jang o'tkazdim. Uchasida ham yutdim. Endi xudo xolasa chempionat meraga tushamiz. Yangiobodda o'quv mashg'ulotlar o'tdik. 1-2 ta 3 ta etap zbor o'tkazdik. O'ylayman, xudo xolasa borganimizda musobaqada yorug' yuz bilan qaytib kelamiz. Tadbir davomida terma jamoaning yangi liboslari yig'ilganlarga tanishtirildi. Yig'ilishda so'zga chiqqanlar davlat tomonidan sportchilarning Olimpiya o'yinlariga munosib tayyorgarlik ko'rishlari va ishtiroki uchun yetarlicha sharoitlar yaratilgani va bundan samarali foydalanish uchun bugun bor kuch va imkoniyatlarni ishga solish kerakligini ta'kidlab o'tishdi. Ayni paytgacha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. O'zbekiston 24 telekanalidan uzoqlashmang.